Assalomu alaykum do'stlar. Mi 11T Pro 8G 250 voltlik ko'k rangi bor sveti va pishi chiroyli svet ekan. Hozir ko'rsatamiz. Mana rangiga o'zlaringiz baho berasizlar. 108 megapiksel kamerasi bor. Xarakteristikasiga kelamiz. Bor 108 megapiksel kamerasi bor ekan. 122 Gz ekrani, 122 Gz batareya, super AMOLED ekran. Bularki bilasizmi, Qualcomm Snapdragon 888'de ishlayotgan. Hozir telefonni ochib ko'rsataman. Bu sveti va pishi chiroyli svet ekan. Opa. Ana do'stlar, sveti nima deyapti, qaranglar. Aka PUBG uchun olyapti ekan. Bor aka PUBG'ni yoratdi endi bugundan boshlab. Narxi do'stlar 31.990 rubl bo'lyapti. Magazin Bekmobil'da xarid qilishlaringiz mumkin. Murojaat uchun telefon nomerlar, savollar bo'lsa, mana shu telefon nomerlarga chiqaveramiz.